Hurmatli ota-onalar hamda maktab o'quvchilari, xabaringiz bor. Joriy yilning 22-oktyabrdan 31-oktyabrgacha 2025-2026 o'quv yili doirasida Mening maktabim loyihasining birinchi bosqichiga taklif kiritish jarayonlari bo'lib o'tadi. Bunda maktab o'quvchilari taklif kiritish uchun eng avvalo openbudget.uz sayti orqali Mening maktabim bo'limidagi ishtirok etish tugmasini bosishlari kerak. Mazkur bo'limda hudud bo'yicha joylashgan maktab tanlab olinadi va loyiha kiritish tugmasi bosiladi. Shundan so'ng loyiha kiritishda shablon orqali va mustaqil yaratish maydonlari paydo bo'ladi. Bu yerda siz xohishingizga ko'ra tugmalardan birini tanlaysiz. Masalan, agar shablon orqali tugmasini bossangiz, sizga 50 ga yaqin namunaviy loyihalar taqdim etiladi. Ular orasidan o'zingizga keraklisini tanlab, sinfingiz va ism-sharifingizni belgilagandan so'ng kalit so'zni kiritasiz. Eslatib o'tamiz, sizdan talab qilinadigan kalit so'z maktab tizimiga bog'langan, ya'ni aynan siz uchun mas'ul bo'lgan yaqin qarindoshlaringizning telefon raqamlariga SMS shaklida yuborilgan bo'ladi. Ushbu kodni ulardan olib, sir saqlagan holda kalit so'z sifatida foydalanishingiz mumkin. Agar siz mustaqil ravishda taklif kiritish istagida bo'lsangiz, mustaqil yaratish tugmasini bosishingiz so'raladi. Shundan so'ng loyiha nomini yozasiz, yo'nalishni tanlaysiz, umumiy, ya'ni taxminiy qiymatini kiritasiz va qisqacha mazmunini bayon etasiz. Loyiha uchun rasm yuklagandan so'ng loyiha kiritish tugmasini bosib, sinfingiz va ism-sharifingizni belgilab, kalit so'zni kiritib, tasdiqlash tugmasini bosasiz. Ushbu jarayonlarda faol bo'ling. O'z maktabingiz uchun tashabbus ko'rsating. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang.